Bir ona o'g'lini bomdod namoziga uyg'otishga harakat qilsa hamki, o'g'li uyg'onmabdi. Masjidda namoz tugagandan keyin yana uyg'otibdi, o'g'li yana uyg'onmabdi. So'ngra onasi uni o'sha holida tashlab, maktabiga ham uyg'otmay o'z yumushiga ketibdi. O'sha kuni o'g'lining juda muhim bir fanidan imtihoni bor ekan. Uyg'onib soatni qarasa, imtihon soati o'tib ketibdi. Shu vaqt onasiga qo'ng'iroq qilib, "Oyi, bugun soat 9 da mening imtihonim bor edi-ku, nega meni uyg'otmadingiz?" debdi. Onasi unga javoban, "O'g'lim, seni oxirat imtihonidan yiqilganingni ko'rgach, dunyo imtihoni uchun bezovta qilishni istamadim" deb javob bergan ekan. Hammaga oxirat imtihonidan a'lo o'tish nasib etsin. Salomat bo'linglar.